uyida ovqat qilmaydigan kelinni bir kuni ertalab soat 10larda turmush o'rtog'im bilan uyg'onib, bulanishga kuzatib borib, keyin xonamni, joyimni yig'ishtirishga tushib ketdim. Turmush o'rtog'im ertalabdan zavtrak qilishni yoqtirmaydilar, shuning uchun asosan uyda umuman zavtrak qilmaymiz. Keyin o'zim tayyorlanib, kunni bilan ko'chada ishlarim bor, darslarim bor, syomkalarim bor. Kiyinib, qalingina tayyorlanib o'zim chiqib ketaman. Nimagadir pushti rangni juda ham yaxshi ko'raman. Shuning uchun uydagi hamma narsam почти pushti. Даже kosmetika, kiyim, pijama, postel, o'sha narsalarga juda ham katta ahamiyat beraman. Keyin sumkalarimni, shunaqa narsa shtativlarimni olib, syomkamga ketdim. Birinchi syomkamga yetib keldim. Bu yerda Konstavar kanali narsalarini chiroyli qilib, obzor qilib, xonani ham bezab, esizishni qilib rasmlarga olib bo'ldim. Bu yerda obed qilib 2 soat vaqtim ketdi. Keyin yogaga borib, bu yerda ham darsim bor edi. O'quvchim bilan montaj, video, rasm olish bo'yicha darslarimni o'tdim. Ularni ko'proq kosmetika kanallari bo'lgani uchun biz shunaqa videolar darsim o'tib ketganim uchun shu kech bo'lib ketibdi. Keyin xolamning qizlari bilan Yaponiya mamaga borib, sushi yedik. Uyga qaytib keldim. Keyin yuvinib, o'zimni qulay pijamkalarimni kiyib olib, vlog ko'rdim va kechki ovqatlarimni qildim. Turmush o'rtog'im ishdan ovqatlanib keladilar. Keyin uning uchun asosiy vaqtim rivojlanish, o'zimga qarash, uyni toza tutish, o'z ustimda ishlash bilan o'tadi. Sizlar ham shunaqa hayotda yashagan bo'larmidinglar?